Xudo xohlasa 10 yil ichida sizlarga do'stlar kamida 3-4 barobar tug'ib beradi. Uyda uyga 100% pishgan g'ish. 100% 100% pishgan g'ish. Granit. Granit. Qani biz sonlar travitin bilan hozir kunda trenddagi o'sha 250 kvadrat. Ana. Bizni pastchilar uyim joyingizga nech pul qilib beramiz aka? Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum qadrli do'stlarim, yaxshimisizlar? Bir aka xonimiz bor. Qumarg'da uchastkalari bor ekan. Sizni pastchilaringiz zo'r narxda qilib beraman deyapti. Videoni oxirigacha ko'rasiz, biz skitya qilib, ezib sizlar uchun do'stlar, uyim joyim deydigan do'stlarim uchun ajoyib narxlarda bo'ladi. Bo'lmasa qani boshladik. Xudo xolasa, uchastka egalari kadroqasi bemalol javob beraveradi, chunki operatorim yo'q edi. Akamga iltimos qildim, endi o'zimiz tanish akamiz bo'lib ketgandi. Bo'ldi, gap yo'q, o'zim olib beraman dedi. Xullas, tashqi ko'rinishdan keladigan bo'lsak, do'stlar, Namangan yo Toshkent. Menimcha Toshkent bu, aka. Toshkent darvozalari o'rnatilgan ekan, mana chiroylikkina tashqi tomonda do'stlar mana plitalar chiqarilgan. Ko'cha, aka bir manzil tushuntirib olaylik. Manzil. Assalomu alaykum. Toshkent shahar, Sergeli tumani, Qumarq mahalla, Katta ko'chadan betonkadan 200 metr kirganda. Lokatsiya xudo xolasa yaxshi joy do'stlar. Sergeli ham o'zi sentr bo'lib boryapti. Mana tashqi tomonda daraxtlar ekilgan ekan, mana. Xudo xolasa mana archa bor ekan. Bu qaysi nomi bu daraxtni? Bu tut daraxti shunaqa chiroyli bo'lib turadi. Mana mana archalar. Uy chetlariga mana chiroyli trotuarni burchatka. Burchatkalar o'rnatib qo'yilgan. Keyin bu yog'i granit. Granit. Qani bismillahir rohmanir rohim deb kiramiz. Xo'p, Fayzli xonadonlar do'stlar, har bitta chetda yurgan do'stlarimizga mana shunday xonadon nasib etsin. Inshaalloh do'stlar. Yaxshi niyat qilinglar, bo'ladi. Umumiy maydoniga keladigan bo'lsak, necha sot xonadonimiz? Sotiga 204. Aha, 204 sotiq. Mana tashqi tomonlar travitin bilan hozir kunda trenddagi o'sha marmar, anu, nima deydi? Yaltirli degan nomi nima edi shuni? Marmarino, attachento, travitin. Attachento, travitin trenddagi yaqinda o'zimiz reklama qildik, nomi esdan chiqib ketdi. Yo, mana kichkina mana zelenoy zonachasi bor ekan i mana archa. Mana chiroyli ekan daraxt. Daraxt deyiladi, nima deydi bu? Nomi nima aka? Ma'lumotini bering. Mendan ko'proq siz ko'proq. Akamiz ham o'ylanib qoldi. Xullas. Xullas. Xo'p. Pastda podvol. Podvolga tushamizmi? Yo, keyin ko'rsatamiz podvolni. Farqi yo'q, oxirida ko'rsatamiz. Oxirida. Xonadonimiz 2 qavatdan ega bo'lib, nechta xonadan iborat? 6 xona, 2 xol, 3 sanuzel. Ana, mana bu tomonga bitta mashina bemalol sig'adi. Mana bu tomonda bemalol tapchan qo'ysa bo'ladi. Tapchan qo'ysangiz bo'ladi. Endi bitta aka shu stoka qo'ymoqsiz-a? Ha, uni olgan odamlar arzimagan pulga qilib berishadi, qo'yib yuborishadi. Qilib yuborishadi? Bo'lmasa, qilib beramiz. Xonadonimizga kiramiz. Xonadonimizga kirishimiz bilan do'stlar, bizni zal kutib turibdi. Kirish prexod. Kirganingiz bilan mana tomonlari chiroyli qilib ishlov berib qo'yilgan. Bismillahir rohmanir rohim. Umumiy xonadonimiz kvadrat nech kvadrat? 250 kvadrat. 250 kvadrat. Kirishimiz bilan o'ng tomonda do'stlar oshxona. Mana chiroyli qilib Vahob akamiz o'sha o'tgan videomiz past tepamizda tepadagi videoda ko'rsatgan Vahob akamiz qilib bergan. Oshxona mebellar juda ham chiroyli narxda qilib bergan. Murojaat etaversa Vahob akamizga kvadratini, kvadrat metrini 3 million atrofiga qilib berishgan. Past to'p oyog'im isiyapti. To'pli pul bor ekan. Yoqilgan hammasi. Yaqin. Ham to'pli, ham register. I bu yoqda oynaga e'tibor beramiz. Sifati yaxshimi? Toza akfa. Akfa. Mana. Oshxonamiz necha kvadrat? 4ga 4 16 kvadrat. 4ga 4. Va do'stlar, mana chiroylikkina abboylar. Ey, kirishimiz bilan chap tomon do'stlar. Chap tomonimiz mehmonxona, adashmasam. Mana chiroylikkina fayzli mehmonxona do'stlar. Bu yerda yarakt eshigi bor ekan. Bu yerda bitta eshik, bu yerda bitta eshik. Bu esa mehmonlar uchun, bu esa xonadon egasi uchun kelgan mehmonlar bemalol kutib, choy-poy qilib kirish uchun. Tepada juda ham chiroyli lyustra, fasad, uy ko'rinishi o'zimga juda ham yoqdi. I abo'ylarim yaxshilari yopishtirilgan do'stlar. Attachento'lar bu. Necha kvadrat xonamiz? 7.5 ga 4 de. 7.5 ga 4 do'stlar mana. I bu yoqda oshxonadan keyin o'ng qo'limizda esa bu ham mehmonxona. 6 ga 4 mehmonxona, xolisa spalnik qilib qo'yishadi. Xolisa spalnik qilib qo'yishadi mana do'stlar. Pastda to'pli pul yoqilgan. Ham registr. Mana bu ham issiq bo'lib turibdi. Albatta. Lyustra juda ham chiroyli. Gap yo'q lekin.
Ana endi pulim bo'lganda sars bosib yuborgan bo'lardim. Aka, lekin biz pastga chiroyli naqib bermasangiz bo'lmaydi aka. Aha. Bu yoqqa esa do'stlar, общий birinchi etaj sanuzel. Aha. Birinchi etaj sanuzel. Mana do'stlar, ko'ringlar. Kir mashina o'rnatsalar ham bo'ladi, mana. Hamma sharoitlar bor. Nechiga nechchi? 2.5 ga 2. 2.5 ga 2. Bu yoqda esa sklad qilsa ham bo'ladi va tepaga ko'tarilamiz. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim deb. Mana tepa undan da go'zalku, ha? Aha, tepada bitta xol, to'rtta spalning. Aha. Mana bo'lsa qaranglar. Mana ma'm tomonga chiroylikkina stol surib qo'ysalar ham bo'ladi, bemalol ko'chani ko'rsalar ham bo'ladi. Televizorga ham joy qolingan. Televizorga ham joy bor ekan va bu yerda detishxonamiz adashmasa. Eshiklar toza MDF 8 talik. Yaxshi yopiladi, qani bir ko'rib ko'raylikchi. Mana o, yaxshi opra, i ruchkalar ham yaxshi ruchka sifatlarda ishlatilgan ekan. Mana do'stlar. Ko'ringlar. Bu esa bolalar xonasi. Nechiga necha aka? 4 ga 4. 4 ga 4 bolalar xonasi. Bolalarga bo'ladi 4 ga 4, to'g'rimi? Albatta. Mana. Bu yerda ham mo'sha bu. Albatta. Lekin tepa yoqilmagan ekan-a, issiq uskunasi. Bahova kabiz ham shu yerda o'zlari mebel chakamiz. Birat o'ldirsa mebellarni ham xonadonni ham sizlar uchun chiroyli naqada qilib berishadi. Bu traditelski. Aha, traditelski. Ichida sanuzellari bilan. Aha, sanuzellar bilan. Yo'q bo'lmasa uylantirgan farzandlar bo'ladi bo'lsa, mana siz kelin bilan kelinga joy. Tayyor. Albatta. Farzand uchun. O'z ichida sanuzellar bor mana. Mana, do'stlar, sanuzel. Dush. Lekin proyekti yap yo'q, misol uchun o'zi shaxsan o'zimga yoqdi proyekti. Aka, faqat zonaga taqib berishingiz kerak biz patishlarga. Kelishib chiroyli qilib beramiz. Bu yoqda esa mana bu yoqda ham 2-chi etajdagi bu. Yana bitta sanuzel. Albatta, bu yerda vannasi bilan. Umuman bezovta bo'lmas ekanda. Albatta, sharoitlari zo'r. Sharoitlari zo'r. Mana. Gap yo'q. Xo'p. Bu yoqda esa yana 2-ta xona bor ekan. 2-ta deysizki, ha? Общий xonalarning soni nechta? Xo'p, 6-ta xona, 1-ta oshxona, 2-ta xol, 3-ta sanuzel. Mana do'stlar, ko'ringlar. Bu ham detishxona. Bilasizlar, o'zbek xalqimizni farzandi ko'p bo'ladi. Farzandimiz. Farzandlar uchun mana chiroyli kanatta xona, deymi, do'stlar. Joy. Bu yerda xona ham ko'p. Har bitta farzandga bittadan xona. Mana do'stlar. Nima desiz, shaxsan o'zimga juda ham yoqdi. Hozir pulni kelishamiz aka bilan. Qani, nech pulga ishimiz bitadi, do'stlar? Albatta, xalq uchun do'stlar. Bittadan like bosib qo'yamiz. Chet yurgan Amerikada, Koreyada ana kim puli bo'ladi ko'chmasimizni olib qo'yish uchun. Do'stlar, Sergeli tumani, Sergeli tumani bilib olinglar. Xudo xohlasa Toshkent shahar kengaymoqda. Sergeli bor-bor sentrga aylanadi. To'ppa-to'g'ri. Ertaga do'stlar, 10 yildan keyin do'stlar, misol uchun, например, 150 ming, 200 ming, 300 ming dollarga uy olib qo'ysalar, puli bor-da, bor shunaqa sifat chiqaradi. Bor. Kimdir Amerikada ishlab pul yig'ib qo'yib, uy joy chiqsa olaman deb yig'ib qo'yganlar bor-da, bormi pulim? To'g'ri. Ular ko'chmas mulkka tikadi. Mana shu joyda do'stlar, agar oladigan bo'lsangiz, xudo xohlasa 10 yil ichida sizlarga do'stlar kamida 3-4 barobar tug'ib beradi. To'g'ri. Va do'stlar, mana ko'rdilaringiz sharoitlarda endi pastga podolga tushamiz. Bismillahir rohmanir rohim deb. Podolda lekin bu narsasi nima bu? Bosh urilib, ha, ko'tariladi bu. Qani? Bismillah. Ye, ana. O. Gapi o'lekin aka. Bismillahir rohmanir rohim. O'ng qo'lda chiroq bor. O'ng qo'lda chiroq. Ana. Podol do'stlar. Katyollar. Hamma shu kerakli isitish uskunalarining barchasi mavjud, elektr gadjetlari. Aka, podvalda nima ishlatsa bo'ladi bu yerga misol uchun? Xolagan shuni qiladi, kladovkami yo bir ofis qilib qo'yadimi yo bir ortiqcha narsalarni taxlab. Tinajma zarf bo'lsa bo'ladi. Albatta bo'ladi, ha. Bega o'tadi o'sh. 8 ga 4 podval. 8 ga 4. Faqat bitta isitish jazasi yasatib, bemalol bu yoqqa qishga kompot, mampot deganda bemor joylashsa bo'ladi. Albatta. Do'stlar, nima deysizlar? Shaxsan o'zimga juda ham yoqdi.
Endi do'stlar, narxini kelishtiramiz aka. Biz patishlarimizga uyimiz joyimiz deganlarga narx aka qulay narx bo'lsin. Zo'r narx bo'lsin. Bilasizlar do'stlar, O'zbekiston narx-navolari uy bo'yicha Turkiya bilan deyarli tengma-teng bo'lib bormoqda. Buni to'g'risini tan olish kerak. Lekin ushbu faizli xonadonimizni endi aka bizni patishlar uyim joyimiz deganlarga nech pul qilib beramiz aka? Dangaldinga. 199,000 qilardik. Aka, kelishaylik. 199,000. 199,000. Kami bor. Mayli, kelishamiz bu narsa. Naqdga aka kelsa? Naqdga kelsa kelishamiz. Keladigan joyi bor. Ikkimiz uchun bir qandaydir yo'l bilan olsak bo'lamiz, uchun bo'lib-bo'lib to'lash bilan. Hozir naqd pul zarur, shunga naqdga sotishga harakat qilamiz. Nima ozgina yetmay qolsa, mayli biroz muddatga bir narsa qilsa bo'ladi. Shu do'stlar. Bo'lmasa do'stlar, bemalol shaxsan o'zimga murojaat etaverasizlar. Chunki do'stlar, menga telefon qilganlardan keyin men real narxlarni akadan so'rab, sizlar uchun savdolashib qo'yaman. Do'stlar, svet, gaz umuman muammo. Aka, svet, gaz o'chib qolmaydimi? Svet, gaz, suv muammosiz. Endi uyalib qolmay yerda svet, gaz. Yo'q, uyalmaysiz. Aha. Bu ko'chani bosh kiraverish hamma davlani shu yerda. Hamma davlani shu yerda. Shu do'stlar, faizli xonadonimiz barchaga nasib etsin do'stlar. Yaxshi niyat qilib qo'yamiz. Odam bo'yi yo'q. Degan savollarga aka, nimadan qurilgan uyimiz? Xo'p, 100% pishgan g'ishtdan qurilgan uy. Aha. Tunikalari 100% rossiyskiy tunikalarda yopilgan. Aha. Devorlari 1.5 g'ish. 1.5 g'ish devor. 1.5 g'ish. Har bitta uchastkani devorlari oddelni qurilgan. Ana. 1.5 g'ishdan. Shu do'stlar. Yana qanaqa ma'lumotlar bor? Aka, ayting ana, o'sha kreditlar qiynaydigan ma'lumotlar. Qiynaydigan ma'lumotlar? Ha, bir xil ko'pchilik telefon qilib so'raydi, nima ma'lumotlari? Tashqari tomon, mana bu tomonlarim pishiq pishgan g'ishdanmi? Yo'q, bu devorlar shlaka blok. Shlaka blok, shlaka blok qilinadi. Aylana shlaka blok, lekin uyni 100% pishgan g'ish. 100% pishgan g'ish. Aha, tushunarli. Do'stlar, sog'lik salomatlik.